Hurmatli Prezident, bizning Zarchov qishloq fuqarolarining arz-dodini eshitishingizni juda ham xohlardik. Bizning qishlog'imiz hozirda ko'chmanchilar qishlog'iga aylanyapti. To'palang gidroelektrostansiya qurilishi munosabati bilan Zarchov qishlog'i faxrli qishloqqa aylangandi. 3ta gidroelektrostansiya quriladi deb, 3ta gidroelektrostansiya bu Zarchov qishlog'ining faxri bo'ldi. Endilikda 2ta qurilish ishlari olib borilayotgan 2ta elektrostansiya hech qishloqdagi fuqarolarga ziyon zahmat yetkazmasdan hammasini qishloq ahliga ziyoni yetmasi qurilayotgandi. Endi 3-chi mana umumiy ko'rinishdagi turgan mana bu shu Zarchov qishlog'ini buzilishiga sabab bo'layotgan 3-chi gidroelektrostansiya bu mutasaddi tashkilotlarning befarqligidanmi yoki o'zining ishiga sidqidildan yondashmasligidanmi Zarchov qishlog'ining qoq o'rtasidan kanal o'tkazishni mo'ljallab hozir o'sha loyihalarni belgilarini qo'yib uylarni kamida 20-25 xo'jalikni ko'chirishga mo'ljallab loyihani tasdiqlatib olib kelishyapti. Mana hozir boshlanayotgan mana bu xonadonni ustidan shu uyning to'g'risidan Zarchov GES qurilishining boshlanish joyi bu damba qilib shu yerdan suvni qaytarib kanalga yo'llaydigan joy. Mana shu yerdan qishloqda qoq o'rtasidan o'tadigan shu kanal qishloqning endi obod bo'lib kelayotgan qishloqning hamma joyini buzishga to'g'ri kelyapti. Xalqimiz bundan juda ham qiynalyapti. Endi o'zi bu xalq tog'dan ko'chib kelgan. 1984 yildan boshlab ko'chib kelgan xalq. Asosiy xalqimiz mana suvombor tagida qolgani sababli Namozga qishlog'idan, qolgan qismi Tangiruq qishlog'idan, qolganlar keyin qishloq ahli fuqarolar ko'paygandan keyin boshqa qishloqlardan kechib ko'chib kelib, mana ko'rib turganingizdek, qishloq bir obod qishloqqa aylangan paytda mana shunday qurilish ishlarini boshlashyapti. Bundan oldin mutasaddi tashkilotlar bu qishloq fuqarolarini aldab, bu yerdan faqat elektroliniyalarni o'tkazish uchun shu biz hisob kitoblarini olib boryapmiz, siyobga qilyapmiz deb bu hammasini shu qishloqning qoq o'rtasidan tashkillashtirishgan ekan. Qishloq juda obod bo'layotgandi. Qishloqda sabzavotlar yetkazilib, mana karam, boshqa piyoz mahsulotlarini yetkazib, hattoki chet ellarga eksport qilinayotgandi. Qishloq ahli o'zini tirikchiligini shu dehqonchilik, chorvachilik bilan to'ldirib, o'zini birovga ziyon zahmat yetkazmasi davlatimizga bir xil yoshlarimiz, bir xil qariyalarimiz davlatga ishlab, bir xillari nafaqaga chiqishgan to'q palan suvomboriga bir qismi bo'lsa, hozirdan shu to'palang suvomboriga ishlayapti. Mana shu bu mana ko'rinayotgan uyda hozir shu 3ta xo'jalik ketma-ketiga juda chiroyli joylashgan uylarni hammasi bu qoq kanalning qoq o'rtasida o'tadigan joy to'g'ri kelyapti. Ko'chadir, bularni hammasini ko'chishga loyihaga tasdiqlatib belgi qo'yib chiqishgan. Qolgan qismi hattoki maktabgacha, ya o'zi o'tgan yili qurilgan maktabda ham shu loyihaga olingan, bu hali bayroqlar bilan belgilar bilan ko'rsatilgan shu yo'nalish bo'yicha kanalni o'tkazib GES gidroelektrostansiya qurilishini shu yerdan qilishmoqchi. Aslida esa boshqa variantlar ham bo'lgan edi. Shu mutasaddi tashkilotlar kelib, biz qishloqqa ziyon zahmat yetkazmaymiz, yoki tunnel bilan yer ostidan o'tkazamiz, yoki yacheyka qilib turba bilan qishloqni xalqiga ziyon, fuqarolarga ziyon zahmat yetkazmasdan, biron uyni, xonadonni buzmasdan o'tkazamiz deb va'da qilib aldab ketishgandi. Endilikda esa mana ko'rib turganingizda haqiqatdan ham qishloqning qoq o'rtasidan mana ekilgan karamlarni ko'rib turibsiz. Mana bu karamlar Rossiyaga, Qozog'istonga, boshqa chet ellarga chiqarilyapti, eksport qilinyapti. Bu qishloq ahlining o'zining daromadi, o'zining boyligi, o'zini o'zi boqishi uchun qiladigan mehnatining bir namunasidir. Qolgan mana bog'roqlar hammasi obod bir juda chiroyli qishloqqa aylangan paytda endi bu qishloqning ahliga ham juda og'ir. Qishloq o'zi ahli, qishloq ahli tog'dan ko'chib kelganligi sababli bu boshqa qurilish ularga juda og'irlik qiladi. Har bir ko'chib kelgan sulolalardan masalan
4'te 5'te farzandlarını uyları buzulyapti. Bu degani qishloqnin hammasi buziladi degani. Hurmatli prezident, sizdan iltimos, bir muruvvat qilsangizda shu qishloq fuqarolarining azizini eshitsangiz, bu ko'rib turganlaringizni hammasini hisob-kitob qilib mutasaddi tashkilotlarga aytsangiz, boshqa variantlarni ko'rib chiqishsin. Qishlog'imizni buzilmasligiga iltimos qilamiz. Ko'p qiynalgan xalqni ezilmasligi uchun sizdan ko'pdan-ko'p iltimos qilamiz. Qishloq ahlini yaxshi yashashi, obod qishloq bo'lishiga o'zingizni hissangizni qo'shsangiz, shu qishloqdagilarni ko'chmanchi qilmasangiz, shu qiynalgan xalqni boshini silasangiz, e'tibor bersangiz, qishloq ahli o'zining shu yashagan tarzida yashab hayotini davom ettirsa, yana qishloqni obod qilishga, qishloqni kompostini to'ldirishga harakat qilishsa, hurmatli prezident, bu qishloq ahli yo'llarni ham o'zining hisobidan, hashar yo'li bilan qilgan, elektr energiya liniyasini ham o'zlarining hisobidan, o'zining mablag'i bilan, hashar yo'li bilan o'rnatib olishgan. Hattoki ko'prikni ham To'polang daryosi ustadigan, ustidan o'tadigan ko'prikni ham o'zining mablag'i, o'zining hashar yo'li bilan qurib olishgan. Imkoniyatlari boricha biron davlatga ham, hukumatimizga ham ziyon zahmat yetkazmasdan, birovdan biron manfaat so'ramasdan, biron xarajatni ko'tarishni iltimos qilmasdan o'zlari hisobidan hamma qurilish ishlarini olib borishyapti. Qishlog'imiz juda ham bir chiroyli turistik maskanga o'xshaydigan qishloq, haqiqatan turistik zona qilsa bu arziydigan joy. Qishlog'imizda ahli fuqarolari hammasi bir-biri bilan juda yaxshi munosabatda, og'a-ini, mahalla ko'y bir hashar, bir to'y marosim bo'lsa hammasi birlashadi. Hammasi o'z ishini sidqidildan qiladi. Mehr-oqibat juda yaxshi. Hurmatli prezident, yana bir bor qishloq ahli nomidan, qishloq fuqarolari nomidan sizdan iltimos qilamiz. Shu Zarchob 3G qurilishini bir boshqa variantlarini ko'rib chiqsangiz. Mana Zarchob 1, Zarchob 2 gidroelektr stansiyalari juda ham chiroyli tarzda qurilgan. Haqiqatan biz har kun borib ko'ramiz, o'sha yerdan o'tamiz. Hattoki bitta fuqaroning uyi shu GES qurilishi zonasiga tushmagan. Imkoniyati og'ir bo'lsa ham tog'ni kesib, tog'ni tunnellar qilib juda og'ir vaziyatlar bilan bo'lsa hamki, shu gezlar xalqqa ziyon zahmat yetkazmasi qurilgan. Bizda ham sizdan iltimosimiz, shu bizning qishloq o'z joyida qolsa, agar imkoniyati bo'lmasa, mayli endi juda ham imkoniyati bo'lmasa, bir ikkita xonadon ko'rsa, lekin qishloqda 70% ko'chib ketsa, bu juda alamli. Yana bittasi alamliki, qishloq ahli tog'dan, shu ombor tagidan ko'chib kelib, bu qishloq bo'lmagan joyda qishloq qilib, aholisi bo'lmagan, aholi yashamagan joyda obod qilishib, o'zlarini, bola chaqalarini boqib, rizq nasibalarini terib yeb, obodonchilik bilan qilinayotgan mehnatlar zoya ketmasin. Xalqimiz sizdan bir umr minnatdor bo'lsin. Shunday obod qishloqni mana ko'rib turganingizda, mana xonadonlarni ko'rib turibsiz. Juda ham chiroyli bir qishloqning obodonchiligi ko'rinib turadigan sharoitda qurilgan. Hamma xalq birlashib, har bir hashar yo'li bilan hamma ishni o'zlari tashkillashtirib qilishadi. Birovga og'irligi yetmaydi. Mana qishloq xonadonlari ko'rinib turibdi. Juda ham chiroyli bir manzarali qishloq bo'lib, juda ham manzarali qishloq bo'lgan. Yana sizdan iltimos qilamiz. Shu bizning har bir qishlog'imiz sharoitiga moslashib, imkoniyati bo'lgan tarzda shu gidroelektr stansiya qurilishini tashkillashtirsangiz, prezident, xalqni murojaatini bir eshitib ko'rsangiz, ko'chmanchi bo'lib og'ir sharoitda qishloq qurib, obod qishloq qilgan xalqni ikkinchi bor yelkasiga og'ir yuk ko'chmanchilikni tashlamasangiz, fuqarolaringizga muruvvat qilsangiz, iltimos bilan yana qishloq fuqarolari. Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumani Bog'iston mahalla Zarchob qishlog'ida yashovchi fuqarolar mana yig'ilib muammomizni sizga aytmoqchimiz. Bizning qishlog'imizdan, Bog'iston qishlog'idan To'palang gidro
Gidroelektr stansiya Zarchov 3 GES qurilishi mo'ljallangan ekan. Shunga bizni qishlog'imizdan kelib proyekt olib, belgilar qo'yib ketishdi. Aholining ancha qismlari, ancha uylari, aholining uylariga belgilar qo'yib ketishdi. O'sha yerdan kanal o'tadi deb. Bizni shu qishloqqa No, xalq qo'yman. Naqan yig'ladik. Sol misol aqlingizdan o'ding. Mana shu azob kishidan. Mehnat qilding. Habli harom qilding. Men iltimos doramki, mana bizal bejon o'kunayton. Mana azob nima o'nayton. Bu xalq jabrdiydi hayin. Iltimos. Mana jabr o'kunayton bu. Hurmatli yurtboshimiz Shavkat Miramonovich, biz shu video lavhani tashkillashimizdan maqsad shunki bizlar haqiqatan ham bir ko'chmanchi xalq bo'lib buni shu yerga kelgan biz 85-yil yil biz suambor sababli bizlar tog'dan ko'chib buni yerga kelib uy qurdik. Mana shuncha qayerlarga Rossiyalarga borib, Rossiyalarga borib shuncha azoblarni o'zimizga nima qilib tirikchilik deb o'zimizni kuchimiz bilan mana shu yo'llarni mana shunday sal bo'lsa ham nimaga kirgizdik, uylar qurdik. Endi sizdan iltimosimizdan maqsad hurmatli yurtboshimiz mana shuki biz shu bizning qishloqqa to'palan GES qurilish tashkiloti ana sherdan GES qurmoqchi bo'lyaptilar. Endi mana shu kanal bizni uylarimizni joyiga kanal kelibdi, kanal o'tadi deb nima qilibdi? Belgilarni, bayroqlarni urib chiqyapti. Shu sizdan iltimos, shuni bir ko'rib chiqsangiz, iloji bo'lsa boshqa variantlar bordir. 1984 yilda To'palang suv ombori qurilishi munosabati bilan Namozga qishlog'idan Zarchov qishlog'iga ko'chib kelishga majbur bo'ldim. Chunki u yerda yashash imkoniyati bo'lmadi, sust ostida qolib ketardi qishlog'imiz. Men bilan birga otam Rajab Saidqul hozir olamdan o'tganlar, Haytalif Abdunazar bobolar ko'chib kelishgandi. Ukam Rajab Xurramqulam ko'chib kelgandi. Ular hammasi juda og'ir sharoitda, hech qanaqa yordamsiz hovli joy qilishdi, uy qurishdi. Hattoki bizda bir material, qurilish materiali, qurilish ashyolarini olib kelishga ham imkoniyatimiz yo'q edi. Eshak bilan to'palang suv ombori, to'palang suvi bo'yidan qurilish ashyolarini, qum sementni tashib, uyimizni, binolarimizni tiklab oldik. O'zimiz qishloq ahli bilan keyin asta-sekinlik bilan qishloq kengayib, har yerdan odamlar ko'chib kelib, qishloq hozir bir 40 ga yaqin xo'jalik bilan ta'minlangan, 40 ga yaqin xo'jalik bor qishloqda. Qishloq ahli o'zlari dehqonchilik, chorvachilik qilib o'zlarini kunini ko'rib yashab yurishdi. Bir xil yoshlarimiz Rossiyalarga, chet ellarga borib mardikorlik qilib, o'sha yerdan pul topib kelib, o'zlarini uylarini qurib olishdi. Mana yo'llarni qurishga yordam berishdi. O'zimiz somimizdan pul yig'ib, elektr energiyasini liniyasini tortdik. Simyog'ochlar sotib oldik, simlar sotib oldik. Hammasini o'zimiz hisobidan qildik. Mana yana biz ilojimiz bo'lmagandan ko'prik qurishga majbur bo'ldik. Qishloq ahli birlashib To'palang daryosi ustidan To'rayev Ismoil bobo boshchiligida ko'prik qurdik. Hammasi hashar yo'li bilan o'zimiz mablag'imiz hisobidan. Iloji bo'lmagandan keyin, pulimiz yetmagandan keyin To'raqulov Nosirxon hoji bobo kelib yordam berib, u yoq ko'prikni oxiriga yetkizib, bitkizib berdilar. Qishloq ahli birlashib maktab qurdi. Maktabda ham bir ozgina byudjet tomonidan pul ajratilgan bo'lsa, qolgan mablag'ini hammasini qishlog'imiz o'zining hisobidan qildi. Ashar yo'li bilan. Bizning murojaat qilishimizdan maqsadimiz biz shu Zarchov GES qurilishi boshlangandan beri mana hozir Zarchov 1, Zarchov 2 faxri bilan yashab kelayotgandik. Endi Zarchov 3 GES qurilishi bu bizning qishlog'imiz territoriyasidan, hududidan o'tyapti. Hozir shu loyihachilar kelib Zarchov qishlog'ini o'rtasidan kanal o'tadi deb belgilarni qo'yib chiqishdi.
Bu digani kamide 17-18 hocalık kanalda yolu da doğru gelip haması köçüşge mecbur bo'ladik digani. Bu digani bu halk kışlağıdı yerinden köpü titilip ketadi. Qolgan kısmıyam agar bu kanal kuruluşta yer katlamı tağlı cinslerge doğru kep olsa portlaşışları olup olursa ular ham mecbur bo'ladi öz yollardan mahrum bo'lishga. Hurmatli prezident, hurmatli boshqa rahbarlar, sizlardan iltimos, shu boshqa variantlarni ko'rib chiqsalaring, Zarchob 3 gidroelektrostansiyasi qurilishida imkoniyati bo'lsa, aholiga, fuqarolarga ziyon yetmasdan boshqa variantlar bilan qurish yo'lini ko'rib chiqsalaring, qishloq ahliga ko'chmanchi bo'lib og'ir sharoitda ko'chib kelib, suvombor ostida qolmasdan yashash uchun ko'chib kelgan xalqqa bu bir yordamlaringni ayamasalaring, qishloq ahlini iloji boricha yordam qilib, boshqa variantlarni ko'rib, bir obod qishloq, obod mahalla tarzida obod qishloqqa aylantirishga yordam bersalaring. Agar imkoniyati bo'lmasa, o'shanda ham juda oz xalq bir jabr ko'rayotgan variantini ko'rib chiqsalaring, shu qolgan fuqarolarni ham agar ko'chish majbur bo'lsa, ko'chishga majbur bo'lsa, ularni ham yordam qo'lini cho'zib qurilishlariga, yer tomorqa ajratib berishlariga hammasiga ko'maklashsalaring. Iloji bo'lsa, imkoniyati bor darajasida faqat qishloq fuqarolariga ziyon yetmaydigan variantlarni ko'rib chiqsalaring deb iltimos qilib, qishloq ahli nomidan men yana bir bor Rajab Isoqul sizlardan iltimos qilib so'rayman. Sizlarga rahmat eshitganlaring uchun.